Ushbu videoda siz Cloud AI dan foydalanishni qadam-qadam o'rganib olasiz. Avval oddiygina, sodda qanday qilib undan to'g'ri informatsiya olish, ularning interfeysi haqida gaplashsak, video davomida albatta undan qanday qilib to'liq foydalanishni va kuchliroq imkoniyatlardan foydalanishni ko'rib chiqamiz. Assalomu alaykum do'stlar, ismim G'ayrat va siz mening YouTube kanalimdasiz. Bu yerda biz asosan sun'iy intellektlar va YouTube haqida gaplashamiz. Demak, boshladik. Birinchi bo'lib brauzeringizga mana bu Cloudy deb qidirasiz. Mana bu yerdan Continue with Google deb kirib turib, bemalol o'zingiz birorta akkauntingiz bilan kirib ketsangiz bo'ladi. Men o'zimda tayyor akkaunt bor, o'shanga kiraman. Sizlar bu yerdan bemalol kirib telefoningizni registratsiya qilishingiz kerak. Telefon registratsiyasini so'raydi, telefon raqamini yozasiz, o'shanga SMS kelishi kerak deydi. O'sha kod kelgandan keyin kodni kiritishingiz kerak bo'ladi. Telefonda ham, kompyuterda ham xuddi shunaqa holatda ishlaydi. Xo'sh, mana do'stlar, Cloudy AI ni tashqi ko'rinishi xuddi shunaqa holatda bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin, mana bu yer eng asosiy qismi, o'sha siz matn birorta so'raydigan joyingiz. Mana bu yerda mana ovozda yozsangiz bo'ladi. Yozsangiz o'zbek tilida yozing, lekin ovozda bo'lsa, ingliz tilida bo'lsa yaxshi bo'ladi, chunki bu ovozda faqat ingliz tilida taniydi. Mana bu oldingi versiyalari. Mana ko'rishingiz mumkin. Adaptive thinking thinks for more complex tasks. Buni yoqadigan bo'lsangiz, ko'proq o'ylaydi, ya'ni birorta ilmiy ish qiladigan bo'lsangiz, bemalol buni yoqib turib foydalansangiz bo'ladi. Xo'p, video albatta endi boshlayotganlar, Cloudy nimaligini bilmaydiganlar uchun bo'ladi. Shu sababli agar bemalol foydalanishni biladigan bo'lsangiz, videoni o'tkazib ko'rsangiz bo'ladi yoki umuman balki bu video siz uchun emasdir. Chunki har bitta kichkina detallargacha o'rganib chiqamiz. Mana bu yer buni ochib yopadi. Mana ya'ni kattaytirib beradi. Mana bu yerda kattaroq sizga joy bo'lishi uchun. Buni ustiga bosangiz, mana ko'rishingiz mumkin, new chat, search, chat, project, artifact, har bittasini ko'rib chiqamiz. Hozir ko'rishingiz mumkin, mana bu yerdagi narsalar sizni tarix, ya'ni qidirgan, cloud bilan gaplashgan tarixlaringiz qoladi. Bu yerda mana o'sha tarixlardan qidirishingiz mumkin. Masalan, birorta ma'lumotni qidirgan bo'lsangiz, o'sha ma'lumot haqida yana cloudga kirib turib, u haqida nima deb yozganingizni yoki qanday gaplashganingizni, qanaqa ma'lumot olganingizni kirmoqchi bo'lsangiz, shu yerdan bilib olsangiz bo'ladi, yozib turib. Xo'p. Ikkinchisi chat. Chat ham xuddi shu. Mana ko'rishingiz mumkin, oldingi chatlaringiz va bu project. Kelinglar birinchi new chatdan boshlaymiz va yozib ko'ramiz birorta narsani. Xo'p. Albatta bunga inglizcha yozsangiz ham bo'ladi, lekin o'zbek tilida yozamiz. Menga o'zbek tilida rasmiy xat yozib ber, misol uchun. Rasmiy holatda bu yerga xohlagan narsangizni qo'ysangiz bo'ladi. To'g'ri yo'nalish tanlash uchun bir necha savol. Mana ko'ryapsizmi? To'g'ri yo'nalish. Albatta men ChatGPT bilan Cloudni ishlab juda ham aniq ko'rdim. Mana bu yerda ko'rishingiz mumkin, want to be notified. Ya'ni birorta ishingiz bo'lsa, ishingizni qila olasiz, topshiriq berib qo'yib, u albatta o'zi sizga notify qiladi, ya'ni sizga bildirishnoma beradi. Mana bu yerda ko'rishingiz mumkin. Qarang, men promptni to'liq yozmadim. Qani menga o'zbek tilida rasmiy xat yozib ber dedim, lekin qanaqa yozib ber demadim. Ish arizasimi, tavsiya xatimi, shikoyat xatimi yoki boshqa. Masalan, men ish arizasi. Davlat idorasiga kirmoqchiman, masalan, universitetga kirmoqchiman deylik. Yo'naltirib, mana ko'ryapsizmi? Sizdan to'liq ma'lumot olyapti. Cloudni ChatGPT dan yaxshi varianti shu yerda bilinyapti. To'liq mana ko'ryapsizmi? Nima qilmoqchisiz? Lavozimi, kim bo'lmoqchisiz? Misol uchun mana kimga yozyapman? Masalan, rektorga yozyapmiz. Qaysi lavozimga ariza beryapsiz? O'qituvchilikka ariza beryapman deylik, misol uchun. Juda ham aniq. Siz promptni to'liq yozmaysiz ham, juda ham aniqlikda bizga ma'lumot berar ekan Cloud. Umid qilaman, bemalol siz ham foydalanib turib, farqini juda yaxshi holatda sezasiz. Men shu joyga yo'nalish bo'yicha tamomlangan bo'lib, pedagogik faoliyat tajribasiga egaman. O'z soham bo'yicha chuqur xullas juda ham zo'r holatda berilgan. Ko'ryapsiz-a mana. Tayyor ariza, xohlasangiz mana bu yerdan familiya ismlaringizni to'g'rilab yozib olishingiz mumkin. Masalan, mana bu yerga yozsangiz bo'ladi. Shunaqa holatda yoki mana bu yerda ko'rishingiz mumkin. Qayta yozsangiz bo'ladi. Bu yerda copy qilsangiz bo'ladi, mana copy. Back to chat qilsangiz, o'shinga qaytaradi. Mana ko'rdingizmi? Yozdi. Yaxshi, mana. Xuddi shunaqa holatda bo'ladi do'stlar. Bu oddiy holati. Endi mana rasmiy xat yozish. Endi mana asosiyroq, qiyinroq holatlariga keladigan bo'lsak. Ko'rishingiz mumkin projects. Projects bu, masalan, siz birorta proyekt ustida ishlayotgan bo'lsangiz, o'sha proyekt haqida ko'proq ma'lumotni uzoqroq muddat davomida, masalan, 1 hafta, 2 hafta, 3 hafta qilsangiz, bitta proyekt ustida ishlasangiz, o'sha mana zo'r joy, mana new project qilasiz, proyektning nomini yozasiz. Misol uchun mana ismimni yozamiz yoki masalan, kelinglar sertifikat deylik. IELTS ga tayyorlanish, misol uchun IELTS 8 deb qo'ysak, mana Describe your project, goal, subject. Hamma narsani bu yerga yozib qo'ysangiz bo'ladi. Endi men shunchaki hozir to'xtalib o'tirmayman. Mana create project deysiz. Mana endi bu yerda bemalol gaplashishingiz bo'ladi.
6 oyda 7 olasiz deydigan shunaqalarda mana. Misol uchun berib ko'ramiz. Sinab ko'rish kerak-ku mana. Xullas, mana ko'rdinglar, bu proyekt ustida ishlash bo'ladi. Ya'ni shu narsa ustida endi anchagina uzoq vaqt davomida ishlasangiz bo'ladi. Men yerda nima qidirgan edim men deb o'tirmaysizda, mana xat yozgan ekanman deb tepaga chiqib o'qib nima yozganman, qanaqa ma'lumot bergan demaysizda, projektga o'tasiz. Mana shu projekt ustiga bosasiz. Mana bu yerda siz bilan yozishga hamma narsa turadi. Okay, keyingisi artifacts. Artifacts bu juda ham ajoyib. Mana bu yerda new artifact turibdi. Bosangiz ko'rishingiz mumkin mana bu yerda apps, websites, documents and templates. Bular mana programma, veb-sayt qilmoqchi bo'lsangiz bu yerdan, dokument qilmoqchi bo'lsangiz o'yinlar, mana quiz yaratmoqchi bo'lsangiz, ya'ni so'rovnoma o'tkazmoqchi bo'lsangiz bu yerlardan foydalanishingiz mumkin. Productivity tools, samaradorlik haqida, creative project proyektlar yaratish, noldan nimadir yaratish. Kelinglar misol uchun dokument qilib ko'ramiz. Menga CV yaratib ber deymiz misol uchun. Mana ko'rishingiz mumkin. Ko'rsa, xuddi shunaqa holatda mana sizga tayyor narsani berdi. CVni sodlashtirib turib, bu yerdan ichidagi narsalarni o'zgartirib chiqsangiz bo'ladi. Mana bu yerda 3 nuqtaga bossangiz, mana copy qilsangiz bo'ladi yoki download qilib turib faylni yuklab olsangiz bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin. Customize qilsangiz, mana bu yerdan yoki masalan Shopifyda birorta narsa sotasiz, o'sha narsa haqida ulab qo'yadigan bo'lsangiz akkauntingizni, Cloud AI hamma narsani o'zi analiz qilib, tahlil qilib, sizni nechta sotildi hamma narsalarini ko'rib chiqadi. Mana bu plugins. Plugins bu ulashingiz mumkin bo'lgan narsalar. Bu yerda siz ulasangiz bo'ladi. ChatGPTda masalan sizga tarixlar, masalan qanchadir muddat davomida ChatGPT bilan gaplashib kelyapsiz, u siz haqingizda ko'p narsani biladi. O'sha narsani barchasini Cloud AI ga qo'lda kirgizib chiqmasdan, ya'ni o'zingiz tanishtirmasdan, bemalol bundan foydalanib turib, Cloud AI ga o'tkazib qo'yishingiz bo'ladi. Umid qilamanki, barchasi mana connectors. Bu yerga GitHubni integratsiya qilsa bo'ladi. GitHub bu albatta coding uchun, ya'ni veb-sayt yoki programma yoki shunaqa coding bilan shug'ullanadigan, kod yozadiganlar uchun foydali. Video foydali bo'lgan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.